Aka, videoni oxirigacha ko'rishsin. 1,5 million so'mdan ham qo'y chiqarib beraman, aka. Va 1,5 million so'mdan hech kimda qo'y yo'q, aka. Men 1,5 million so'mdan qo'y qo'yib beraman, o'zimga javob, aka. Qo'ylarni ko'rsatingda. Juda arzon bo'ladi bugun. 1,5 milliondan ham chiqadi. 1,5 million so'mdan ham chiqarib beraman, aka. Mana, qo'lda ushlang. Mana, qo'ylarni ko'rsatingda. Qo'ylar dahshatlar legendalari keldi. Juda arzon qo'yib beraman bugun, Xudo xohlasa. Qo'ylarni ko'rsating. Gap yo'q. Mana, akalar, bu yog'ida qo'ylar. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar. YouTube ishqibozlari, chorva qo'y, mana shunday qo'chqor ishqibozlari. Do'stlar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan Sardarbek ukamizni xonadonlariga keldik. Mana bu yerda sotiladigan qo'ylar bor ekan. Shularni narxini qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, bittada like bosib qo'yasizlar. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bugun hafta kuniga seshanba, 20-may. Bu yog'ida Sardarbek o'zlari. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamasdan. Obunachilar, assalomu alaykum. Aka, qo'ylar legendalari keldi bugun. Legenda narxda bo'ladi, Xudo xohlasa. Narxi ham yengil bo'ladi. Voy, narxini juda zo'r qilib beraman, Xudo xohlasa. Videoda boshida aytdingiz, 1,5 million so'mdan ham qo'zi chiqadi. Aka, 1,5 million so'mdan ham chiqarib beraman. Videoni oxirigacha ko'rishsa. Haligacha u? O'zi ikki partiya qo'y, aka. 1,5 million so'mdan ham qo'y chiqarib beraman shularni ichidan. Gap yo'q. Xo'p, endi bugunga nechta keldi? Bugungi, aka, 45 bosh bor. 45 bosh bor. Bularni, akalar, partiya partiya qilib, bo'lib bo'lib chiqarib beramiz. Birinchi partiyalarimizga soni nechta? Bu yerda 42 dona. 42 dona. Buni endi nechta qo'chqori bor? Aka, birorta sovlig'i yo'q, pichmasi ham yo'q. Ha, sovlig'i, pichmasi yo'q. Yo'q, faqat qo'chqor, aka, bizda. Bari qo'chqor. Bari qo'chqor. 42 ta bo'lsa, hammasi qo'chqor. 42 donani, akalar, hammasi qo'chqor. Xo'p, 2 dona, 3 dona sarig'idan, 1 dona qora kashtanidan. Oqib. Yo, oqidan uzr. Qolganlari hammasi qora kashtanlardan. Hammasi qora kashtan, aka. Gap yo'q. Bular endi qachon yetib keldi? Aka, yetib kelganiga 2 kun bo'ldi, jumpo'llarni og'izib, endi yeb icharlarni sinab oldik, aka, bexotirjam. Yeb icharlari sinovda o'tdi. Olisda garantiya berilaveradi. Aka, 15 kun, 15 kun emas, 17 kunga garantiya beraman. 20 kunda. 20 kunga ham garantiya beraman. 20 kun, akalar, maza qilib boqaverasizlar. Yemasa, ichmasa, xotirjam telefon Aka, qilaverasizlar. yoniga tashlagan narsamni yedi, aka. O'chog'imi, yemmi, hammasini yedi. Demak, xotirjam 100% garantiya berilaveradi. 100% garantiyasi bor, aka. Gap yo'q. Xo'p, yoshlari necha oylik dedi buni? Eng kichkinasi, aka, bu yerda 5 oyligi, 4,5 oy, 5 oylik atrof eng kichkinasi. 4,5 oylik. 6 oylik bor, aka. 5 oylik atrofida. Gap yo'q. Xo'p, endi narxi nima deymiz endi bularni? Issiqda qiynamasdan. Bunday narsa, hammasini bir joyga olsa, aka, 2,5 million so'mdan доставка qilib, 42 boshini 2,5 million so'mdan доставка qilib yetkazib beraman, o'g'aram. 2 million 500 ming so'mdan. Aka, mana shularni bo'yi bexotirjam 70 chiqaveribdi, to'g'rimi, aka? Voy janavar. Kashtanlarni ko'ring, bexotirjam Akalar, 70 yemga tayyorida so'rag'inlar uchun, lekin qo'ylar mayda chuyda. Sutga to'ygan qo'zi. Laykni bosib qo'yasizlar, mana qo'chqor olamiz deganlarga tashlab qo'yasizlar, akalar. Xo'p. Buni qo'ylarni ko'ring, aka. Voy janavar, mana bir xilda terilib turibdi. 2,5 milliondan yo'l ham qo'yib berasizmi? Va, aka, telefon qilishdan kelishtirib beramiz, Xudo xohlasa. Nech pul o'tib berasiz? Yopishtirib aytamchi, mana 42 ta dedimmi? 42 ta. Hammasini bir joyga olsak, yaxshi aytdim lekin. Maydalashmasdan. Aka, bitta gap. So'rashmaydi lekin, 42 boshini bir joyga olsam, uni 2 million 400 ming so'mdan ketdi. 2 Ammo million- so'rashmaydi, aka. Mana shu qo'ylarni qayta 2 million 400 ming so'mdan beradi, aka. Mana Ha. ko'rsatingchi. Akalar, sovliq ham Оптом iga olishsin, biz, aka, soniga ishlaymiz, aka. Оптом iga olishsin, Xudo xohlasa, sizlar доставка qilib yetkazib ham beramiz, aka. 2 million 400 dan ketaveradi. Ketaveradi, aka. Barakasini bersin. Xo'p. 5 ta olamiz deysa, qanday bo'ladi endi buni? O'rtasidan bo'lib olamiz deganlargachi. Voy, o'rtasidan shunday kalta tashlab bo'lib olamiz, ketaveradi deyishsa, aka. Oq Kattasi tushlar- o'tadimi, kichkinasi o'tadimi, aka? Hamma o'sha Lekin, akalar, kichkina qo'ymas, mana ajrashsa chiqaveradi. Ilojini boricha tepasida ko'rib olishni tavsiya qilaveramiz. Kelib ko'ramiz deganlarga lakasala tashlab beriladi. Eng avvalo kelib ko'rishsa yaxshi, aka. Oqda qashqani. Janavar, mana bu qo'yni qaranglar, aka. 65, 70 atrofida ketaver ekan bo'ylari. Xotirjam, aka. Ushlang, Eng ushlang, oldi birisini ham 70 ushlang. Plus, aka, mana. Uni kashtanlarni ko'ring, aka. Lekin, akalar, Mana shularni kichkina 2 million 400 ming qo'ymas. so'mdan qayta berishga 2 million 700 ming so'm chiqarishyapti, aka, mana shu qo'ylarni. Lekin sizda ketaveradi. Menda ketaveradi, оптом olsa ketaveradi, aka. O'tib ham berasiz, оптом olsa, chiroyli qilib. Yo'q, aka, taqalgan joyda lekin. 2 million 400 ming so'mni доставка qilib yetkazib beraman. Доставка qilib berasiz? Eshikdan tagida kutib olishadi. Barakasini bersin. Donaga qanday bo'ladi endi? Aka, bitta yangilik qilamiz donaga ham. Aka, donaga bitta ikkita tanlab olamiz deysiz, 2 million 600 ming so'mdan. O'zing tanlab ber deysiz, 2 million 200 ming so'mdan ham chiqarib beraman aka ichidan. Ha, ichida 2 million 200 dan ham chiqarib beradi. Ha, 200 plyus 200 minusda ketyapti aka, tengma-teng. Ey, Sardarbek, Aka, 2,5 dan nog'arang. Qo'ylarni 3 milliondan berishmaydi-da, bu qo'ylarni ko'rsating. Qo'ylar zo'r. Tizzamdan kelmaydi aka, kalta chulta qo'ymasda. Nog'arang, 2,5 dan tayyorlab olasiz, 2 million 400 da оптом ga ketsin mana. O'zini chiqarib bersangiz 2 million 200 dan chiqarib bering. Ketaveradi. 25,5 dan chiqarib. Ha, 50 ga. Yo'q, ey. aka, undan pastiga to'g'ri kelmaydi aka. Mana ko'ryapsiz aka, kichkina qo'ylar emas qo'ylar. Ko'rib turibsiz. Xursand bo'laman, qarang. Dangal gapiring mana. Bo'ldi aka. 5 tadan ko'pini olishsa 2 million, 2,5 million so'mdan ketaveradi aka. Barakasini. Bitta ikkita tanlab olsa lekin 2 million 600 aka. 5 tadan ko'p olsa 2,5 milliondan ketaveradi. Choch, choch, choch. 5 tadan ko'p olishsa 2,5 milliondan ketaveradi akalar. Mana 5 ta tanlab olamiz deganlarga sotilaveradi. Choch, Xo'p. choch, choch, choch. Bo'lmasa bu birinchi partiyalarimiz. Birinchi partiyamiz aka, ikkinchi partiyani ko'rsin, 1,5 milliondan ham qo'z chiqarib beraman. 1,5 milliondan ham akalar qo'zilar chiqadi. Bo'lmasa ikkinchi partiyalar ko'rsataveramiz. Aka, va'daga vafo, xotinga jafo. Qo'ylarni ko'rsating aka. 1,5 million so'mdan uchtasini. 1,5 million so'mdan. Bular endi kasal 4,5 kasal emas. millionga bir. Aka, kasal kusali bo'lsa o'zimga tan. Necha kun garantiya berasiz? Voy, bir haftaga beradi, beraman aka. Bir haftaga garantiya beriladi. Sovliqmi, qo'chqormi endi bular? Hammasi qo'chqor aka. Voy, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. 1,5 milliondan Bir jega bo'lsa uchovsini berdim mana. 4,5 million so'mga Ketaveradi aka. Qayerga chaqib berasiz endi? O'zlari qilib olishadi faqat aka. Aka, 1,5 million so'mdan qayda beryapsiz shunaqa? Berasiz, доставка sini vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab bo'lsa qilib beraman. Qolgan Toshkentga joyga chaqib berasiz, u yog'i o'zlari qilib olishadi mana 1,5 milliondan Ketaveradi aka. ketaveradi. Ketaveradi. Barakasini bersin. Qo'ylarni Mana. ko'rsating, qayda beryapsiz shunaqa qo'ylarni aka, 1,5 milliondan. Mana qo'ylarni ko'rsatingchi. Buni to'g'risini aytish kerak, sovlig'ini ham bergan yo'q. Ya, sovlig'ini tugul pichmasini ham bermaydi aka. Lekin narxi shularda akalar 500 ming, 500 mingdan arzon bo'ldi. Qo'ylar. 1,5 million so'mdan bekorga ketdi. Xo'p, yoshlari necha oylik dedingiz buni? Aka, bular 4 oylik. 4 oylik plyus minus atrofida. Ha, shunday. Bir hafta garantiya beramiz bunga. Bexotirjam. Xo'p, endi bugungi videolarimizga shularmi? Shular aka. Xudo xohlasa ozgina ozgina bir kishini qo'yini chiqardik o'zi. Yana keladi shunaqa arzonidan. Xudo xohlasa aka, olib kelamiz yana.